Bu videoda siz Wildberries'da noldan qanday qilib sotuv darajasiga chiqishni o'rganib olasiz. Videoni oxirigacha kuzatsangiz, qadamma-qadam o'rgatib qo'yaman. Balki bu videodan keyin siz ham bemalol Wildberries'da savdo qilishni o'rganib olasiz. O'zimni tanishtiradigan bo'lsam, ismim Rashid Xolmirzayev. 15 yildan beri tijorat bilan shug'ullanamiz, ya'ni savdo sotuv bilan. Oxirgi 3 yil, 4 yil ichida aktivni marketplace'larda, ya'ni imенно Wildberries'da savdoni amalga oshirib kelyapmiz. Hozirgi kunda Moskvada ikkita skladimiz bor. Toshkentda ofisimiz, Namanganda ofisimiz bor. Hozirda 500 dan oshiqroq o'quvchilarni o'qitdik, savdo o'qib kelishyapti. Bu YouTube kanalda albatta Wildberries'ga tegishli ko'p narsalarni joylab boramiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, foydali bo'ladi degan umiddaman. Albatta sizlarga birinchi Wildberries'da savdo qilish uchun YTT yoki MCJ kerak bo'ladi. Buni qayerdan ochamiz? Albatta yagona dachaga borasiz. Yakka turdagi tadbirkor yoki MCJ orqali bemalol Wildberries'dan ro'yxatdan o'tib savdoni amalga oshirsangiz bo'ladi. Ikkinchi qadam esa kabinet ochilgandan keyin albatta расчетный счет ochasiz. Расчетный счет bu kapital bank bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan umuman farqi yo'q. Bu bank o'zingizga qulay bankdan ro'yxatdan o'tib olasiz va sizga kabinet ochiladi. Ya'ni sizni o'zingizning shaxsiy do'koningiz marketplace'da, endi Wildberries'da sizni shaxsiy do'koningiz ochiladi. Ko'pchilik Wildberries narx belgilaydimi, boshqami deb aytishadi. Yo'q, bu oddiy sizning do'koningiz bo'ladi. Faqat onlayn formatda shu Wildberries'da savdo qilish huquqiga ega bo'lasiz. Ikkita yo'li bor. Xohlagan marketplace'lar, nerezidentlar uchun ham albatta Qirg'izistondan YTT ochsangiz ham bo'ladi. Bu nimaga plyuslari bor? O'zbekistondan ochsangiz nima plyuslari bor? O'zbekistondan ochsangiz albatta O'zbekistonda bo'lasiz. U yerda ham O'zbekistondan ro'yxatdan o'tasiz. Faqat O'zbekistondagi Toshkentga skladiga tovarlaringizni qo'yib, o'sha 8 ta davlatga bemalol sotasiz. Qirg'izistondan nerezidentlarga ham, ya'ni o'zingiz nomingizga bemalol ochasiz. Оборотdan 2% to'lanadi. Endi esga o'tmaydi. Va sizga nima beradi bu? Moskvaga tovarlaringizni joylash imkoniyatini beradi. Bu albatta plus, ya'ni zakaz qilayotgan odam, deylik, siz O'zbekistondan turib savdo qilyapsiz. Sizning tovaringiz bilan meni tovarim bir xil. Kimdirki, masalan, sizniki deylik 15 kunda Moskvaga borsa, meniki esa Moskva hududida bo'lgani uchun ertasiga tovarni olish imkoniyati bo'ladi. O'zbekistondan turib $2000 оборот qiladigan bo'lsangiz, siz Rossiyadan bo'lsa $10,000 оборот qilishingiz imkoniyatini beradi. Albatta bu siz uchun juda ham qulay va plyuslari juda katta. Albatta mahsulot tanlash eng muhim omillardan bittasi hisoblanadi. Ko'pchilik mahsulot tanlashda ikkilanadi, ya'ni raqobat ko'p deb o'ylaydi. Shunga nisbatan nimalarga e'tibor ko'proq qaratish kerak? Qadamlarni hozir sizlarga tushuntirib beraman va agar sizda deylik kamroq pul bilan boshlamoqchisiz, farqi yo'q. Uni kimdir meni oldimga keladi, $50,000 bilan boshlaydi, kimdir $30,000 bilan, kimdir $5,000 bilan. Hammani bitta xato qiladigan narsasi hamma puliga tovar olib qo'yadi. Bu eng katta xato hisoblanadi. Albatta, o'rtoqlar, bunday qilmaslik kerak. Siz 30,000 bilan boshlaysizmi, 10,000 bilan boshlaysizmi, farqi yo'q. Probniy partiya $500, $1000 уже tovar olib ko'rishingiz kerak. Chunki yo'qotish kamroq bo'ladi. Hamma tovarga ko'pchilik ishlab chiqaruvchi bo'lsa ham, umuman pul bilan boshlagan hamma tovarga pulni tikib qo'yadi-da, keyin уже ya'ni reklama xarajatlari, ya'ni samouk xarajatlari, infografika, qolgan xarajatlar, ya'ni pul tugab qoladi. Bu narsalarni albatta qilmasangiz, savdoga juda katta ta'sir o'tkazadi va sizning savdoyingiz umuman yaxshi bo'lmasligini olib keladi. Xo'p, men nima qilgan bo'lardim? Men ko'pchilikga tavsiya beraman. Agar siz Qirg'izistondan YTT ochdingiz, siz Rossiya bozoriga chiqmoqchimisiz, pul bilan kirmoqchimisiz, hamma Xitoyga shoshiladi. Yo'q, men Xitoyga shoshilmasdim. Rossiya bozorining o'zida Lublino, Sadovod, shunga o'xshagan katta-katta yirik bozorlar bor. O'sha yerdan mahsulot olib ko'rardim, unit ekonomikasini qilib ko'rardim. Agar to'g'ri kelsa, u yerdan olib, o'sha yerning o'zida probniy partiya, ya'ni oldingizda bo'ladi. Bunaqa odamlar masalan ko'pchilikda savollar, qayerdan topaman? Bunaqa odam men Moskvada bo'lmasam, buyer xizmati bor. Ya'ni sizni o'rningizga bozorga chiqib tovarlarni narxini audit qilib beradi. O'sha yerda kelishib, sizni o'sha поставщик bilan kontaktni bog'lab beradi. Bunaqa misollar juda ko'p. O'quvchilarimiz hozir aktivni shunaqa holatda ishlashyapti. Bu nimaga olib keladi? Ya'ni Xitoydan bir oy kutmaydi, tugab qoldi tovari, sirazi olib keladi. Endi mahsulotni qanday qilib tanlash kerak o'zi? Bunga mahsulot tanlashda albatta konkurentlarni analiz qilish kerak. Nimalarni упущенный
viruskasi qancha, masalan, bozor monopoliya bo'lmaganmi, yo'qmi. Bularda albatta platniy servislar bor, Mpstat bor, Market Guru, shunga o'xshagan bir nechta pullik servislar bor. Bu ochiq biznes. O'zbekistondagi ayni ko'p tadbirkorlar, shaxsan o'zimiz ham juda savdomizni yashiramiz, boshqa qilamiz. U yoqda ochiq hamma narsa, hammani do'koniga kirib bemalol siz tovarlarini analiz qila olasiz. Masalan, 30% bozor agar bo'sh bo'lsa, u bozorlarga o'tish kirmagan yaxshi. Ko'p joylarda 60-70% agar bozor bo'sh bo'lsa, shularga kirganingiz yaxshiroq bo'ladi. Bu bozorlar bo'sh bo'ladi. Keyin upushinning viruskasiga ham qarash kerak. Ya'ni o'sha sotayotgan mahsulotni tanladingiz, shu tovarda qancha odam yetkazib bera olmayapti. Buni Mpstat bemalol ko'rsatib beradi. Ya'ni shu oyda shu sotuvchilar, общий sotuvchilar $500,000 yoki $1 million mahsulotni yetkazib bera olmadi. Undan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Agar shunaqa mahsulotlar bo'lsa, albatta bularga kirish kerak. Mahsulotlarni albatta doimiy aytaman, bu yerlarda hammani qilayotgan xatosi mahsulot sifatli bo'lishi kerak. Albatta. Sifatsiz mahsulot olsangiz, sizga negativ oddiy keladi. Bu sizni reytingingizni ham tushirib yuboradi. Wildberries sizga Wildberries umuman sizni ham chetlab bankga solib qo'yishi mumkin, sizni rekomendatsiya qilmaydi. Odzivlar juda muhim. Hamma narsani sotsa bo'ladi, lekin albatta mahsulot sifatli bo'lishi kerak o'rtoqlar. O'sha aytganimdek, agar kamroq pul bilan boshlaydiganlar ham borda, masalan, farqi yo'q. Men tavsiya qilgan bo'lardimki, tan narxi arzonroq tovarlar bilan boshlash. Ya'ni deylik, bozorning o'zida $3 yoki $2 atrofi mahsulotlarni olib, shulardan boshlash kerak. Agar siz $40-50 narsa olib qo'ysangiz, bu yoqda siz juda ham ko'p pul yo'qotishingizga to'g'ri keladi va demotivatsiya bo'lib qolasiz, pulingiz yetishmovchilikka uchraydi. Ko'p hollarda tovarlarni, ya'ni yana nimasiga e'tibor berish kerak? Albatta, rasm juda katta rol o'ynaydi. Ko'pchilik tadbirkorlar bizda rasmlardan ham pul qozonishadi. Rasm bu juda ham katta narsani hal qilib beradi. Odamlar marketplace'larda emotsiyaga qarab xarid qiladi. Bundan umuman pullaringizdan ayamanglar. Sizni bitta kartochka yaratgan kartochkangiz, o'ylab ko'ring, 10 mingtalab, 20 mingtalab mahsulot sotasiz. Bu sotuv yuzi degani. Ya'ni offline do'konda qanchalik remontni chiroyli qilasiz-ku, masalan, emotsiya bilan odam xarid qilish uchun, klientlarni jalb qilish uchun qanchalik harakat qilsangiz, bu rasmdan umuman pul ayamanglar. Zo'r bo'lsin, chiroyli bo'lsin va shunga qarab sizlar mahsulotlarni juda ko'proq sotishga erishasizlar, pulingni muzlab qolmaydi. Agar siz Wildberries'da noldan savdoga chiqmoqchi bo'lsangiz, maxsus o'quv kurslarimiz bor. Wildberries'da savdo qilishni hamma etaplarini birga 6 oy mobaynida o'rganasiz. Yaqinda yangi potokimiz boshlanadi, joylar soni cheklangan. Batafsil ma'lumot olish uchun video ostidagi silka orqali ro'yxatdan o'ting. Endi rasmlar tayyor, mahsulot tayyor sizda, deylik oldingiz probniy partiya. Aytib o'tmoqchiman, rasmlarni ko'pchilik so'rashadi, qayerda qildiring. Masalan, biz agar modelli rasmlar bo'ladigan bo'lsa, albatta men Moskvada oldirardim. Bu sizga namnoga yaxshiroq chiqadi. U yoqdagilar уже usta bo'lib ketgan. Bunaqa foto studiyalar ko'p xizmat ko'rsatish, infografika ham. Undan keyin siz Wildberries'ga kirib, shu tayyor bo'lgan rasmlaringizni, tovarlarni, mahsulotini, ya'ni kartochka deydi. Buni Wildberries'da, umuman marketplace'da savdo qiladiganlar yaxshi bilishadi. Ya'ni kartochka degani bu tovarlarni yaratish jarayoni desak ham bo'ladi. Tovarlarni, mahsulotlarni sifati, qayerda ishlab chiqarilgani, o'lchami, umuman tovarga nima taalluqli bo'lsa, erinmasdan yozib chiqish kerak. Ya'ni nimaga olib keladi bu desangiz, siz bilmaysiz. Ya'ni klient o'zi ma'lumotni 100% o'sha siz yaratgan kartochkadan bilib olish kerak. Sizga qayta murojaat bilan chiqmaslik kerak. Bu sizni sotuvingizni oshirishga ham olib keladi. Hamma ma'lumotlarni infografikada ham, kartochka tovarda ham ma'lumotlarni zo'r bo'lib ideal qilsangiz, bu sizni ancha-muncha sotuvlaringizni oshirib beradi. Asosiy narsalar sallohalarga ham ko'p e'tibor berish kerak. Masalan, soch tarog'i, masalan, qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, lekin bu soch tarog'ini nima xususiyatlarga borligini siz yana ham yoritib bersangiz,
ya'ni bukilmaydi yo boshqa narsa bo'lmaydi, sifati yaxshi, mana bunaqa materialdan ishlatilgan deb xususiyatini ham ochib bersangiz, bu sotuv jarayonini yaxshilab beradi. Oluvchiga ya'ni men mijoz bo'ladigan bo'lsam, oluvchini yana ham ehtiyojini yopishdan iborat bo'lgani uchun sizda sotuv yaxshilanishi juda ham katta rol o'ynaydi. Ya'ni opisiyalarda ham juda SEO optimizatsiyani ham yaxshi qilish kerak. Deylik, bayramlar keladi, qanaqadir har xil yangi yil bo'lishi mumkin, 8-mart, ya'ni 23-fevralda Rossiyada ham juda ko'p anaqalar bo'ladi, bayramlar bo'ladi. Shu so'z kalitlarini qoldirsangiz, bu yoqda sizni o'sha bayramlarga atalgan nimadirlarni qidirganda sizni ham kartochkangiz chiqib ketish ehtimoli yuqori. Kartochkalarni yaratdingiz, endi sotuv chiqish jarayoni, ya'ni tayyor. Ikki xil sistemada ishlasa bo'ladi, FBS va FBO. FBO nima? FBO faraz qiling, tovarlarni joylamoqchisiz, marketplace skladiga, Wildberries skladiga joylab qo'yasiz. O'sha yerdan tovarlaringiz o'zi sotilishni boshlaydi. FBS esa tovarlar o'zingizda turadi. Ya'ni bular ko'proq kim ishlaydi? Bozorda, masalan, Sadovod, Yujniy Varota, shunga o'xshagan bozorlarda odamlar o'zi shunaqada ishlaydi. Ya'ni 500 xillab tovarlarni yaratib qo'yadi-da, u yerlarda kuniga qarab turadi. Qancha zakaz tushsa, shunga qarab, deylik, 500 tadan 100 ta, 50 ta zakaz tushdi, shularni обработка qiladi, markirovkalarni yopishtiradi-da, korobkalarga joylab, skladga jo'natib beradi. Ya'ni saqlash faqat o'zida bo'ladi. Nargi FBOda esa marketplace'da saqlanadi. Ikki xil yo'l bilan ham ishlasa bo'ladi albatta. Buning uchun siz eng kerakli narsa, yana bitta narsani aytib o'taman. Kartochka yaratayotganda santimetrlarni to'g'ri yozing. Sababi, agar 1 santimetrga adashadigan bo'lsangiz ham 1000 rubldan shtraf yozadi. Juda ko'p holatlarda bo'lgan. Buni to'xtatib olish juda qiyin bo'lib qoladi. Ya'ni tovarlarni priyomka qilayotganda har bittasini o'lchab chiqing. 1 santimetrga adashsangiz, har bitta tushgan zakazingizga 1000 rubldan shtraf yozadi. Shunaqa holatlarda $500, $600, $1000 ziyon qilgan o'quvchilarimiz bor. Bu nimaga olib keladi desangiz, deylik 1 santimetr kichikroq qo'ysa ham Wildberries har bitta litraj uchun pul oladi. Bu arzonroq logistikani oldini olish, ya'ni kurashish nisbatida shunaqa qilib shtraf qo'yib qo'ygan. Bu juda ham katta sizga zarar keltirishi mumkin. Endi masalan deylik, siz umuman Moskvada emassiz, tovarlaringizni oldingiz, o'sha men aytgan sistema bilan ishlamoqchisiz, FBO, FBS. Bunda albatta sizga full segment xizmati yordam beradi. Xizmat ko'rsatishga berasiz, 10-15 rubl, 20 rubl, 30 rubldan sizni xizmatingizni qilib, o'sha FBS yo FBO sistemalarida omborlarga joylab beradi. Agar o'zingiz qilmoqchi bo'lsangiz, barkodlarni o'zingiz chiqazmoqchi bo'lsangiz, albatta marketplace ichida, Wildberries ichida barkod chiqazsa ham bo'ladi, lekin asosiy VB barkod degan sayt bor. O'sha saytda platniy, adashmasam 60 ming yo 70 ming oyiga to'laysiz. O'sha yerda shtrix kodlarni bemalol chiqazsangiz bo'ladi. Ya'ni bu suv qadog'idan oladigan bo'lsak, bu yerda hamma biladi, 200 dan 300 dan boshlangan shtrix kodlar bo'ladi, ko'rsatib o'tishadi. Shunaqa barkodlar bo'ladi. Ya'ni sizni topib olish, shu tovar shu sotuvchiga tegishli ekanligini bildiruvchi ma'lumot degani ham bo'ladi. Shunaqa barkodlarni yopishtirib, bemalol tovarlarni joylashtirsangiz bo'ladi. Albatta, bu barkod yopishtirayotganda ham xatoliklarga yo'l qo'ymaslik kerak. Agar bitta harfiga yo nimasidir tushib qoladigan bo'lsa, sizga u ham katta jarima bo'ladi. Shuning uchun tovar joylab, tovarlarni jo'natishdan oldin e'tiborliroq bo'lib, yaxshiroq tekshirib, bittagina kichkina xato juda katta sizga qimmatga tushishi mumkin. Ko'pchilikda savol tug'iladi, tovarlarim necha kunda savdoga chiqadi? Agar FBO sistemasiga. Bizni endi opitimizdan kelib chiqqanda, biz kechqurun topshirardik, ertaga o'sha savdoga chiqadi. Endi ayrim holatlarda o'zi Wildberries 10 kun ichida priyomka qilib beramiz dedi. Ya'ni 10 kun ichida sizning mahsulotingiz sotuvga chiqadi. Bu holatlar juda ham kamdan kam, lekin bo'lib turadi. Mahsulotlarni o'zi bir kunda sotuvga chiqadi. Mahsulot sotuvga chiqqandan keyin endi nima qilish kerak? Albatta, ko'pchilikning xatosi reklama yoqadi. Reklama bu albatta yoqish kerak, faqat o'zini vaqti bor. Birinchi o'rinda siz odziv yig'ib olishingiz kerak. Ya'ni mahsulotni odamni odziviga qarab xarid qiladi. Agar sizning odzivingiz 0 bo'lsa, hamma qilayotgan reklama xarajatlaringiz osmonga uchib ketadi.
odam kiradi, lekin mahsulotni sota olmaydi. Bu yoqda odziv yo'q, ya'ni tovarga bo'lgan ishonch yo'qligi uchun umuman xarid qilmaydi. Odzivlarni qayerda qildiraman? Odzivlarni bir nechta usuli bor. Asli endi bu narsaga biz odziv sun'iy yig'ishga qarshimiz. Telegram kanallar bor. Telegram kanallarda deylik 1000 rublga mahsulot sotyapsiz. Shu mahsulotni oling, men sizga 50% skidka qilib beraman. Mahsulotni olishadi, odziv qoldirib berishadi yoki tekinga tarqatasiz. Hatto bitta mahsulotdan 20 ta odziv yig'ib olishingiz kerak. Albatta, rasmli bo'lish kerak va tagida chiroyli opisiyalar bilan. Shundagina siz уже reklama yoqsangiz bo'ladi. Ikkinchi yo'li esa xizmat ko'rsatishlar bor. Ya'ni bitta tovaringiz uchun 200 rubl, 300 rubl pul olishadi. O'zlari samouk qilib, o'zlari odziv yozib, keyin uni yana yo full pigmentdan yoki xizmat ko'rsatishlar o'zi tovarlaringiz yana qaytarib yuklab beradi odzivlar uchun. Odzivlarning pulini to'lab berasiz, ya'ni tovarlaringiz mahsulotni deylik 1000 rubldan sotyapsizmi, 20 ta qilmoqchimisiz, 20 ming rubl ularga tashlab berasiz. Undan tashqari yana 400 rubldan bo'lsa 8 ming rubl, 28 ming rubl pulini tashlab berasiz. Sizning operatsiyangiz boshlanadi. Ikkita yo'lida bilan qilsangiz ham bo'ladi yoki tanishlarga prosta tarqatib olishingiz kerak bo'ladi. 15 ta, 20 ta kuchingiz yetganicha mahsulotni. Bular sizda imkoni yo'q. Bu Amazonda ham ishlaydi. Bu Uzumda, bu Ozonda, bu Wildberriesda, umuman borki marketplace'da hammasida bor. Buni imkoni yo'q. Endi keyingi etapimiz albatta reklama. Wildberriesda nutrientniy reklamasi bor. Ya'ni xuddi Target ga o'xshagan nutrientniy reklamasi. Qidirganda poiskga anaqalada siz chiqib kelasiz. Ya'ni buni yo'qmaslik iloji yo'q. Bunga ko'proq 10%, 15% pul ajratiladi. Ya'ni bu tovari себестоимости narxidan qaraganda shu yunt ekonomikangizga 10%, 15% doimiy reklama xarajatlari uchun ajratib qo'ying. Albatta, tovarlarni o'ziga ham bog'liq, qaysi mahsulotlarga kamroq ketadi. Qaysi mahsulotlarga, masalan, o'quvchilarimiz bor, 100 ming talab narsa sotishgan. U darajada reklamaga $1000 sarf qilib, 1,5-2,000 sarf qilib ham shu mahsulotlarni sotishgan. Albatta, tovarga ham ko'p narsa bog'liq bo'ladi. Doim aytganimiz, sifatli narsa bo'lsa, odam rekomendatsiya beradi, sizning mahsulotingizga ishonadi va narxiga ham qarab o'tirmaydi. 100 so'm, 200 so'm, 300 rubl qimmat bo'lsa ham albatta sizdan xarid qiladi. Shuning uchun odzivlar yig'ilgandan keyin reklamani yoqishni boshlaysiz. Birinchi etapda hammani nima qiladigani, reklama yoqdingiz, budjet ko'p ketadi deydi. Albatta, birinchi o'rinda yoqishingiz bilan srazi budjetlaringiz kamaymaydi. Boshida juda katta budjet ketishi mumkin reklamaga. Bu siz iloji yo'q. Hamma reklamadan qizg'onadi, savdo o'yin bo'lmayapti deydi. Reklama yoqish kerak. Постоянно reklama yoqqaningizdan keyin уже savdoyingiz ko'tariladi va sizning reklamni xarajatlaringiz ham o'zi salgina pasayishni boshlaydi. Deylik 100 rubldan bitta tovarga tushayotgan bo'lsa, уже keyingi oylada 80 rubl, 70 rubl, 50 rubl, 30 rubl уже sekin-sekin pasayishni boshlaydi. Shunaqa qilib reklamli kabinetlarni yoqishi umuman kabinetdan yoqiladi. Endi yana ham ko'proq sotmoqchiman. Siz deadline qo'yib olasizda, o'zingizga plan qo'yib olasiz. Deylik, bu oyda 1000 ta mahsulot sotmoqchiman. Nutrientniy reklamani o'zi kuchi yetmayapti. Bunda nima bizga yordamga beradi? Hozir juda ham rivojlanib ketayotgan content zavod, ya'ni Amerikadan juda ko'p kelyapti. Sotsial setlar orqali. Bu bo'lishi mumkin VK, TikTok, YouTube, Instagram, Telegram. Shunga o'xshagan kichkina mayda blogerchalar bor. 3000 ta auditoriyasi bor, 5000 ta, 10000 ta. Shular bilan kollaboratsiya qilib, shularni topib, maxsus kanallari bor. O'sha yerdan blogerlar topib, mahsulotingizni siz reklama qildirasiz. Bu nima? Sizga trafik olib keladi. U yoqdan kirgan odam даже narxiga ham uncha qaramaydi. Kiradi, olib chiqib ketib qoladi. Bu savdoyingizni juda ham oshirib beradi. Reklamani joyladingiz, hamma narsalarni ko'rdingiz. Asosiy narsa sitarlarni tekshirib turish kerak. Agar siz glavniydagi rasmingiz qo'yganingiz sitari 1, 2, ya'ni показательlar juda past bo'lsa, значит rasmda juda katta xatolik bo'ladi. Sitar 5, 6, 4 bo'lsa, bunda zo'r ideal bo'ladi. Ya'ni kirayotgan odam rasmlaringiz odamlarga yoqqanini hisoblanadi. Agar sizda yoqmasa, srazi rasmlarni almashtiring. 3 kun, 4 kun, 5 kunda уже bilinadi.
4-5 bo'lsa bu ideal, ya'ni sitallarni doim tekshirib turasiz. Reklamani doim nazoratda turish kerak. Birinchi glavniy rasmni infografikasini o'zgartirib, yana test qilib ko'rasiz. Shunda ham o'sha test qilasiz, bitta rasmga joylashib olasiz. Hamma rasmini o'zgartirish shart emas. Glavniy shu rasm yoqqan reklamangizni nimasini o'zgartirib qo'yasiz. O'ylaymanki, ma'lumotlarimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Hozir qisqacha tushuntiryapganim, chunki Wildberries haqida, marketplace haqida ko'pchilik tushunmagani uchun ozgina birinchi sinflarga o'tgandek dars o'tyapmiz desak ham bo'ladi. Qadamlarni tushuntirsak, bundan buyog'iga harakat qilamiz, salgina jiddiylashib, chuqurroq kirishga urinib, sizlarga ma'lumotlarni berishga, Xudo xolasa harakat qilib turamiz. Qo'llab-quvvatlab turinglar, like, kommentariyada yozib qoldiringlar. Yana ham nima haqida umuman Wildberriesga tegishli nima mavzularni olib chiqsak, sizlarga manfaatli va foydali bo'ladi. Shunda biz ham bilib olamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.